İslom aniqlik dini, gumon dini emas. Ilm doimo mavhum narsani aniq deb aytishdan qaytaradi. Gumonni rost deyish to'g'ri emas. Bir masala to'g'ri yoki noto'g'ri ekanini bilish uchun uning hujjati kuchiga qaraladi. Agar hujjati kuchli bo'lsa, masala haqiqat. Hujjat kuchli bo'lmasa, gumon bo'ladi. Mana shu ilmiy farqlash Qur'on ta'limotlariga ham to'g'ri keladi. Qur'on gumon va xayoliy narsalardan ehtiyot bo'lishga chaqiradi, chunki ular odamlarni adashtirib, e'tiqodini buzadi. Qur'oni Karimning An'om surasida shunday deyilgan: "Va agar yer yuzidagilarning ko'plariga itoat qilsang, seni Allohning yo'lidan adashtiradilar. Ular gumondan boshqaga ergashmaslar. Ular taxmin qilarlar xolos." 116-oyat. Shu ma'noda Yunus surasidagi boshqa bir oyatda Alloh taolo shunday marhamat qiladi: "Ularning ko'plari gumonga ergashadilar xolos. Albatta gumon haq o'rnida hech narsa bo'la olmas." 36-oyat. Qur'on haqiqiy ilmiy narsalarga suyanishga, gumon va xayollardan uzoqda bo'lishga buyuradi va gumonga ergashganlarning holi yomon bo'lishini aytib o'tadi. Yo'q, zulm qilganlar ilmsiz ravishda havoyi nafslariga ergashdilar xolos. Rum surasi 29-oyat. Qur'on dahriylarni ham gumonga suyanib ish tutadilar deb tanqid qiladi. Ular: "U hayot faqat bu dunyodagi hayotimizdir. O'lamiz, tirilamiz, bizni faqat zamon halok qiladi", derlar. Ularning bu haqda ilmlari yo'q. Ular faqat gumon qiladilar xolos. Josiya surasi 24-oyat. Alloh musulmonlarga ilmiy asosda ish olib borishni ko'rsatib, Isro surasida shunday marhamat qiladi: "O'zing bilmagan narsaga ergashma. Albatta quloq, ko'z va dil ana o'shalar mas'uldirlar." 36-oyat. Oyatning ma'nosi shuki, o'zing aniq bilmasang, senga aytiladigan turli tuman narsalarga ergashma. Chunki inson qiyomat kuni qulog'i eshitgan, ko'zi ko'rgan, qalbi jo qilgan barcha narsalar haqidagi so'roqlarga javob berishi kerak. Biz eslab o'tgan oyatlarning barchasi ishning asosi aniq, sobit, ilmiy ravishda bo'lishi zarurligini, gumon va turli fikrlar bo'lmasligini anglatadi.